Assalomu alaykum, sizlar bilan O'zbek ayoli kanali. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan mazali tort surpriz tayyorlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Birinchi ishimiz biskvit tayyorlashdan iborat. Biskvitimiz uchun kerakli masalliqlar: sut, o'simlik yog'i, limon soki, shakar, kakao, tuxum, un, vanilin va chayni soda. To'liq masalliqlarimizni ekranga va video ostiga yozib qoldiraman. Birinchi bo'lib quruq masalliqlarimizni barchasini elab tayyorlab olamiz. 2 osh qoshiqda to'la-to'la kakao, vanilin 1,5 gram, 1 pachka va un. Un 350 gram un ishlatdim. Hajmi 200 ml stakanda o'lchaganimda 2,5 stakan un ketdi. Unli mahsulotlarimizni tayyor bo'lgandan so'ng bir chetga olib turamiz. Quruq va toza idishga 4 tuxumni oq sarig'i bilan birga chaqib oldim va bir chimdim tuz solib ko'pirtirishni boshlaymiz. Avval mikserni eng past tezligida ko'pirtirishni boshlaymiz. Ozgina ko'pirgandan so'ng mikserni eng baland tezligiga oshiramiz. Tuxumni rosa ko'pirtirish shart emas. Ozginagina aralashgandan so'ng shakarni solib yaxshilab oppoq bo'lguncha ko'pirtiramiz. Tuxumni shakar bilan birga o'rtacha 7-8 minut atrofida ko'pirtirdim. Barcha masalliqlarni oldindan xonaga olib qo'yganman. Masalliqlarning harorati bir xil. Mana ko'rib turibsiz, tuxumimiz qanday ko'pirgani oppoqqina quyuqqina bo'lib ko'pirib chiqadi. Endi sut va o'simlik yog'ini quyib, mikserda 1-2 aralashtirib yuboramiz. Hajmi 200 ml stakanda o'simlik yog'i 1 stakan, sutimiz 1 stakani yana ozginagina bo'ladi. Tayyorlab qo'ygan unli mahsulotimizni oz-ozdan qo'shib, faqat bir tomonga aylantirib biskvit xamirini tayyorlashni boshlaymiz. Duxovkamizni oldindan 160 gradusga yoqib qo'yamiz va listimizni ham tayyorlab qo'yamiz. Xamirimizga juda ham e'tiborli bo'lishimiz kerak. Agar xamirimiz yo'q bo'lib qolsa, ishib chiqmasligi, cho'kib qolish yoki bo'lmasam ichlari pishmay qolgan holatlar kuzatilishi mumkin. Mana ko'rib turibsiz xamirni qanchalik quyuqligini. Bir osh qoshiq limon sokiga bir choy qoshiq chayni soda qo'shib, yaxshilab o'ldirib yuboramiz. Xamirga qo'shib, yaxshilab bir aralashtirib yuboramiz. Xamir kutishni yoqtirmaydi, shuning uchun tezgina duxovkaga tiqib pishirib olishimiz kerak. Aylanasi 24 sm'li qolipda 160 gradusda 60 minut davomida pishirib oldim. Past olovda pishirgan ma'qul. Chayni soda qo'shgandan so'ng mana ko'rib turganingizdek pufakchalar hosil bo'ladi. Stolga 1-2 urib mana shu pufakchalarni chiqarib yuboramiz. Endi qora va oq shokoladni qirg'ichni mayda tishidan chiqarib bezak uchun tayyorlab olamiz. Mana biskvitimiz ham tayyor bo'ldi. Pishgan pishmaganligini oddiy chop yordamida bilamiz. Chopimiz quruq bo'lsa, demak pishgan. Biskvitni shu turishida to'ntarmasdan sovutgani qo'ydim. Cho'kib qolish haqida xavotirga o'rin yo'q. Maydalangan 80 gram qora shokoladga 60 ml oddiy sut quyib, suv hammomda eritib tayyorlab oldim. Mana ko'rib turibsiz, qanday holatdaligi. To'liq sovigan biskvitimizni qolipidan ajratib, tegidagi qog'ozlargacha tozalab olamiz. Ustidan ishib chiqqan qing'ir qishiq joylarini kesib, bir tekisda tekislab olamiz. Ustidan kesib olganlarimizni yana maydalab, yonlariga ishlatamiz. Ko'rib turibsiz, qanday pishib chiqqanliklarini. Qolipni tag qismini ustiga biskvitni qo'yib, bo'laklarga bo'lib oldim. Biskvitni og'darib qo'ydim, tag qismi tekis bo'lganligi uchun krem surtganimizda ham bir tekisda tekislashga oson bo'ladi. Qolpimizni kegizib olamiz va bo'laklarga bo'lib olgan biskvitlarimizni o'rtasidan olma tozalagich yordamida teshikchalar hosil qilib olamiz. Teshikchalar hosil qilganimizni biskvitni tagigacha tozalab olmaymiz. Tagidan ozganagina biskvit qolishi kerak. Agar juda ham tagigacha tozalab olsak, u muammo emas. Mana shu kesib olgan biskvit bo'lagimizdan yana ozganagina joyiga qaytarib qo'yishimiz mumkin. Agar mana shunday olma tozalaydigan asbobimiz bo'lmasa, kichikroq dumaloq shakldan foydalansak bo'ladi.
Mana kesib olingan biskvit bo'laklarini ortasiga barchasiga teshikchalar hosil qilib oldik. Endi bu teshikchalarga oldindan eritib tayyorlab olgan shokoladimizdan quyib chiqamiz. Teshiklarni to'ldirib quymadim, ozginagina joy qoldirdim. Shokolad o'rniga xohishga ko'ra boshqa bir narsa ishlatsa bo'ladi, varenya yoki krem bilan to'ldirsa ham bo'ladi. Mana barchasiga shokolad quyib tayyorlab oldim. Glosdan danagini olib tayyorlangan varenya bor edi. Mana shu glos varenyani glosidan har bir teshikka bitta-bittadan qo'yib chiqdim. Teshikchalarni to'ldirib chiqqandan so'ng 100 ml sutni hamma yog'iga bir xilda qilib quyib, shimguncha kutamiz. Sut shimguncha krem tayyorlaymiz. 35% slivkadan foydalandim. Qaymoq, ya'ni 200 gram qaymoqni mikserni past tezligida ko'pirtirishni boshlaymiz. Ozginagina ko'pirgandan so'ng 2 osh qoshiq shakar upasidan qo'shib, yaxshilab krem holiga kelguncha ko'pirtirib olamiz. Qaymoqqa e'tibor bering. Har doim qaymog'imiz muzdek holatda bo'lish kerak. 5-6 soat avval xolodilnikka qo'ysak, qaymog'imiz muzdek holatda yaxshi ko'pirib chiqadi. Agar muzdek bo'lmasa, bo'shab ketaveradi. Har bir 100 gram qaymoqqa 1 osh qoshiq shakar upasidan to'g'ri keladi. Mana kremimiz ham tayyor. Qanday holatdaligi qattiqqina krem hosil bo'ladi. Endi biskvitdan qolipni olamiz va tortimizni oxiriga yetkazamiz. Ma'lum bir sabablarga ko'ra ustiga krem surtganlarim videoga tushmay qopti, ming bor uzr. Birinchi tortni ustki qismiga qalin qilib krem surtib tekislab oldim. Yon tomondan kesib olingan bo'laklarni belgilab oldim va ustiga aniq chiziqlarni chizib oldim. So'ngra yonlariga qalin qilib krem surtib tekislab olamiz. Mana kremni surtib tayyorlab oldik. Endi biskvitni ustidan kesib olgan bo'lagimizni maydalab oldim va yonlariga bir tekisda qilib yopishtirib olamiz. Qirg'ichdan chiqarilgan oq shokolad, qora shokolad. Har bir bo'lakni maydalab olingan shokolad yordamida oq qora ketma-ketligi bilan bezatib olamiz. Videoni boshida kerakli joylarni tezlashtirmadim, qanday bo'lsa shundoqcha chiqardim, tushunarli bo'lsin deb. Shuning uchun videoni vaqti ozginagina cho'zilgan. Mana tortimizni ko'rinishi, asosan tortimiz o'zi tayyor. Yon ko'rinishlari. Ozgina ortgan kremim bordi, shulardan ustiga gul chiqarib oldim va rangli qandlar bilan bezatib oldim. Tortni qanday bezatish albatta xohishingizga bog'liq. Mana tortimiz ham tayyor bo'ldi. Endi bu tortni dam olgani 3-4 soatga xolodilnikka qo'yamiz. Men bir kechaga balkonga olib chiqib qo'ygan edim. Mana o'zi ertangi kuni yumshoqqina, mayingina, juda ham yeyishli, mazali tortlarimizdan biri. Ko'rsatib beribman qanday bo'lganliklarini. Mana o'rtasidan kesib ko'rsatib beribman, o'rtasidagi shokolad qanday holatda bo'lganligini. Men sovuqda balkonga olib chiqib qo'yganligim uchun shokoladimizni o'zgina qotirib qo'yibdi. Videoyim sizlarga yoqdi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. O'zbek ayoli kanali bilan birga qoling. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.